Hisob kitoblarga ko'ra, Andijonda 40 dan ortiq mikro gidroelektrostansiyalar qurish imkoniyati mavjud. Ular ishga tushsa, viloyat aholisi qo'shimcha 30 megavatt elektr energiyasiga ega bo'ladi. Bu kamida 30 ming xonadonni yashil energiya bilan ta'minlash imkoniyati degani. Viloyatda dastlabki GESlar ishga tushirildi. Su faqat obu hayot manbai emas, u energiya hamdir. Gerçi Andijondan oqib o'tuvchi yirik daryo va kanallar sanoqli bo'lsa-da, kichik suv havzalaridan ham elektr energiya olish imkoniyati mavjud. Buni Andijon tumani Zavroq mahallasidagi kanalning birinchi paketida ishga tushirilgan mikro GES misolida ham ko'rish mumkin. Mazkur loyihaning umumiy qiymati qariyb 3,5 milliard so'mni tashkil etadi. Mazkur mikro GES ishga tushirilishi natijasida 300 ta xonadon ekologik toza elektr energiyasi bilan ta'minlandi. O'zbekiston energiya aksiyalar jamiyati tashabbusi bilan shu yerda joylar o'rganilib, mana shu ko'rib turganlardagi joyga GES qurish ma'qul deb topildi. Hamda buni mutaxassislar tomonidan o'rganilib, suvni oqimlari o'rganildi. 5 yilga, 10 yilga shu suvlarning oqimlarini hisobga olgan holatda shu yerga 200 kilovatli gidroelektrostansiya mikro GES qurish ko'zda tutilgan edi. Ko'rib turganlardek hozir bu stansiya qurildi. Xitoy kompaniyasi kelgan elektr oborgunlar qo'yildi, generatorlar qo'yilib, turbinalar qo'yilib, ishga tushirildi. Hozirgi kunda mana ishlayapti shu gezimiz. Sohatiga 200 kilovatsoat elektr energiya ishlab chiqariladi. Yana bir loyiha Xonobod shahrida ham barpo etilyapti. Qiymati 5 milliard so'm. Shaharning 10 qirg'oq kanalidagi mazkur mikro GESning yillik quvvati 2 million 836 ming kilovatsoatni tashkil etadi. Bu yana mingga yaqin xonadonning uyi charog'oni bo'lishiga xizmat qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Andijonda joriy yil so'ngiga qadar suv bosimi ishlovchi yana 3 ta mikro GESni ishga tushirish ko'zda tutilgan.